musulmonlarning muqaddas Makka shahri. Ka'badan chiqib kelayotgan odam O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimov. Bunisi esa Ka'baga kirib ketayotgan ikkinchi prezident Shavkat Mirziyoyev. Oradan roppa-rossa 30 yil o'tdi. Ammo o'xshashliklar yo'q emas. Узбекистан президенты Шавкат Мирзиёев посетил священный город Мекку и совершил умру. Я муқаддас Каба ичига кириб, 2 ракат намоз оқуди. Ўтган ҳафта Шавкат Мирзиёевнинг Саудия Арабистонига давлат ташрифи Ўзбекистон матбуоти ва ижтимоий тармоқларининг асосий мавзуси бўлди. Сафар асносида президентнинг умра зиёратини адо этгани эса айтиш мумкинки, давлат раҳбари тажрифининг сиёсий ва иқтисодий кун тартибини ҳам босиб кетди. Бу Мирзиёевнинг президентликка келгандан бери илк Каъба зиёрати. Ўзбекистон президентининг эса сўнги 30 йилда Саудия Арабистонига илк давлат ташрифидир. Ziyorat Shavkat Mirziyoyevning prezidentlik muddatini nollashtirilishi kutilayotgan konstitutsiyaviy referendumga tayyorgarlik ko'rilayotgan bir pallaga to'g'ri keldi. Masalda payg'ambarimiz masjidlariga xush kelibsiz janob. Shukrlarga yetganiga rahmat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hayatulloh. Xush kelibsiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev va hukumatning o'nlab mulozimidan iborat hay'at 17 avgust Saudiyaning Madina shahriga yetib bordi. Prezident o'sha kun Masjidun Nabaviyni ziyorat qildi. O'tib payg'ambarimizning uylari bor, o'tib minbarlari bor. Bu solat mikrozov degan joy hisoblanadi. Jannatdagi bog'lardan bitta bog' hisoblanadi. Sherdimiz. Alhamdulillah. 18 avgust kuni prezident va mulozimlari ihrom kiyib Ka'bani ziyorat qildi. O'zbekiston prezidentiga Ka'ba eshiklari ochilgani Masjidul Haromning ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifasida e'lon qilindi. Shavkat Mirziyoyevning ayonlari bilan birga ko'zda yosh bilan qilgan ibodati aks etgan videolar tarmoqlarda kuchli hissiyotlarni uyg'otgani kuzatildi. O'zbekiston rahbariga bu ziyoratida hamrohlik qilganlar orasida keyingi yillarda prezident Mirziyoyev komandasi deb tanilgan xos yosh mulozimlar, din peshvolari, yozuvchi va blogerlar ham ko'rindi. Jumladan, huquqshunos bloger Xushnud Xudoyberdiyevning posti va yig'lab turgan suratlari qizg'in muhokama qilindi. Ziyoratda prezidentga hamroh bo'lgan O'zbekiston muftisi Nuriddin Xoliqnazarov safardan qaytgach ilk juma ma'ruzasida prezident bilan o'tgan tashrifini qavmiga hikoya qilib berdi. Qo'llarini duoga ochdilarda birinchi duolari Ya Rabbi duo qabul bo'ladigan joyda sendan yolvorib so'rayman, meni xalqimni tinch qilgin. Jonajon vatanimni obod qilgin. Faqat xalqni so'rab duo qildilar, keyin bu Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston prezidenti bo'lganidan beri Saudiya podshohligiga ilk davlat tashrifi va Ka'baga ilk ziyoratidir. Davlat dinsiz jamiyat dindor bo'lishi kerak. Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston prezidenti sifatida Saudiyaga qilgan rasmiy tashrifi mobaynida amalga oshirgan umra ziyoratlari uning shaxsiy ibodatidir. Bu ibodat jarayonini xalq pulidan moliyalashtiradigan davlat mediasi keng yoritish va targ'ibot qilishi noto'g'ri. Shuningdek, rasmiy nutq va xabarlarda amaldor va jurnalistlar payg'ambarimiz muqaddas dinimiz kabi mansublik iboralaridan tobora keng foydalanayotgani meni xavotirga solyapti. Leviafan bilan dinni chatishib ketishi hech qachon yaxshilikka olib kelmaydi. Agarda kimdir bu chatishib ketish musulmonlar yoki din foydasiga bo'ladi deb xomtama bo'layotgan bo'lsa, demak tarixni yaxshi bilmaydi. Va bu chatishib ketishdan faqatgina din yutqazadi. O'zbekiston prezidenti va hukumat delegatsiyasining Saudiya Arabistoniga davlat tashrifi iqtisodiy investitsiyaviy hamkorlik uchun juda muvaffaqiyatli o'tgani aytilmoqda. Jiddadagi qasr As-Salam saroyida O'zbekiston prezidentini rasmiy kutib olish marosimi bo'ldi. Uni Saudiya Arabistonining valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon Al Saud qarshi oldi. 18 avgust kuni o'tgan uchrashuvlarda ikki davlat va xususiy sektor vakillari o'rtasida 14 milliard dollarlik kelishuvga erishilgani, energetika bojxona, fuqaro aviatsiyasi, turizm, qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, mehnat munosabatlari kabi sohalarda hamkorlikka doir 15 ta hujjat qabul qilgani rasman aytildi. Saudiya Arabistoni dunyoning eng boy mamlakatlaridan bittasi. Biz iqtisodiy sohada ular bilan hamkorlik qilishimiz.
ular bilan birga davlat miqyosida katta korxonalarda qilishimiz yoki o'rta va quyi biznesda alohida korxonalar va boshqa narsalarni tashkil qilishligimiz bu biz uchun albatta faqat foyda keltirishi mumkin. Bu narsani ilgarilari 30 yildan oldinga ham juda ko'p odamlar kelishgan bu yerda biz biznes bilan shug'ullanamiz, biz yordam qilamiz sizlarga. Va hokazo qancha pul kerak bo'lsa beramiz protsentsiz degan takliflar ham bo'lgan. U paytda endi juda bir to'plangan gap bordi. Nima desa shu islomski fundamentalizm deb urushga qilib gapirib hamma narsani yo'lini to'sib kelishganda. Lekin bugun endi mana vaqt soati keldi nazarimda. Bemalol kelib ular bilan savdo aloqalarini amalga oshiradigan bo'lsa, bizneslarni, tadbirkorliklarni qancha odam bu yerda ishli bo'ladi, boshqaradigan ishlarda birgalikda teng hamkorlik asosida ishlar olib borishga nazarimda bemalol imkoniyat yaratiladi. Xususan energetika vazirligining ma'lum qilishicha, O'zbekiston va Saudiya Arabistoni energetika vazirliklari hamda Saudiya kompaniyalari o'rtasida umumiy qiymati 12 milliard dollar bo'lgan 3ta yirik kelishuv imzolangan. Jumladan, Saudiya tomoni investitsiyasiga O'zbekistonda yashil vodorod sektorini rivojlantirish ko'zda tutilayotgani alohida aytildi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, Aqua Power kompaniyasining Qoraqalpog'istonda quvvati 1.5 gigabayt bo'lgan va dunyoda eng yirik shamol elektr stansiyasini qurishi to'g'risidagi bitim imzolangani ma'lum qilindi. Rasmiylar bu stansiya 1 million 650 ming xonadonni elektr bilan ta'minlashini va'da qilmoqda. Shuningdek, prezident farmoni bilan 2023 yildan O'zbekiston Saudiya Arabistoni fuqarolari uchun 30 kunlik vizasiz rejim joriy qilinyapti. O'zbekistonlik tahlilchi Kamoliddin Rabbiyev fikricha, bu gal hukumat e'lon qilgan rejalarning istiqboli yaqin va geosiyosiy nuqtai nazardan xavfsizroqdir. O'zbekiston Saudiya Arabistoni bilan umumiy qiymati 12 milliard dollarlik energetika sohasidagi bitim imzolabdi. Unga ko'ra, Saudiya Arabistoni O'zbekistonning Qoraqalpog'iston mintaqasida 1.5 gigavat hajmli shamol energiyasi stansiyalarini quradi. Bu 1 million 650 ming xonadonni elektr toki bilan ta'minlashga yetar ekan. Loyiha 2026 yilda ishga tushishi aytilmoqda. Saudiya bilan energetika borasidagi kelishuv arzonroq, xavfsiz va natijadorligi tez ko'rinmoqda. Qolaversa, Saudiya bu loyihani O'zbekistonga geosiyosiy ta'sir vositasi sifatida ishlatmasligi aniq. Prezident Shavkat Mirziyoyev bunga qadar 2017 yilning may oyida bir marta Arab musulmon mamlakatlari va AQSh sammitida qatnashish uchun Saudiya Arabistoniga borgandi. O'shanda Mirziyoyevni podshohlikning valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon Al Saud taklif qilgan. Ayni paytda valiyat shahzoda podshohlikni neft zaxiralariga qaramlikdan qutqarish uchun Vision 2030 deb nomlangan yangicha siyosat yuritmoqda. Bu dastur mamlakat iqtisodiyotini diversifikatsiya qilish, ya'ni faqat yer osti boyliklaridan emas, turfa xil sektorlardan daromad olish, shuningdek xizmat ko'rsatish sohasi, sog'liqni saqlash, ta'lim, sport, madaniyat va sayyohlikni rivojlantirishni ko'zda tutadi. Ayni dastur asosida valiahd shahzoda Saudi ayollariga mahramsiz mashina haydash haqqini berdi. Sayyohlarni jalb qilish uchun kinoteatrlarni ochdi, ayollar stadion va konsertlarga kirish haqqini oldi. G'arb davlatlaridan boradigan investorlar uchun barcha sharoitlari muhayyo, hatto tungi klublari bo'lgan rezidensiya va ko'ngilochar maskanlarni ochdi. O'zbekiston rasmiy matbuotining xabar qilishicha, hukumat shahzodaning Vision 2030 dasturiga asoslangan yangicha siyosatni qo'llaydi. Xususan, prezident saytiga ko'ra, Saudiya shahzodasining Vision 2030, Nigoh 2030 davlat dasturi O'zbekistonda Mirziyoyev boshlagan islohotlarga to'la yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi bilan hamohangdir. 30 yil oldin Saudiya Arabistonining tayanchi bu uglerod iqtisodiyoti edi, ya'ni neft edi. Hozir iqlim o'zgarish mavzusi bilan bog'liq bo'lgan dunyodagi iqtisodiy model o'zgaryapti. Neft va gazdan, alohida neftdan uzoqlashish, bosqichma-bosqich voz kechish boshlangan. Saudiya Arabistonida, Birlashgan Arab Amirliklarida, boshqa Fors kulfasi neftga boy mamlakatlarda buni allaqachon anglashgan, shuning uchun hamma yo'llarda o'zgarish ketyapti. Aytgancha, o'sha ko'p Ibn al-Vahhob tarafdorlari hozir qamoqqa tashlangan shahzoda Salmon tomonidan juda ko'plari
Shahzoda Salmon boshchiligidagi hukumat ancha g'arblashtiryapti hayotni. Men o'ylaymanki, bu kun tartibida turgan eng katta vazifa va talab. Prezident Qaqbaning ishiga kiruv martabasiga ega bo'ldi. Onun esiga ерекше жағдайларда ғана сыйлы қонақтарға ашылады. Saudi Arabistoni podshohligiga ziyorat. Musulmon Markaziy Osiyo liderlarining barchasiga xos. Bu liderlarga Ka'ba eshiklarini ochish ham podshohlik uchun an'ana. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev 24-iyul kuni Makka shahrida kichik haj ziyoratini bajardi. Ka'baga kirdi. Turkmaniston Serdar Berdohim Muhammedov 2022-yil 2-iyunda kichik hajga bordi. Makkada namoz o'qidi. Uning otasi Turkmanistonning sobiq prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov esa 2016-yil mayda Saudi Arabistoniga safar qilgan, unga ham Ka'ba eshiklari ochilgan edi. Qirg'izistonning ikki sobiq prezidenti Sooronbay Jeenbekov 2019-yil dekabrda, undan oldin sobiq prezident Almazbek Atambayev 2014-yil dekabrda borgan. Shu kunda Markaziy Osiyoning eng yoshi ulug' prezidenti bo'lib qolayotgan Emomali Rahmon esa 2 marta Ka'baga kirgan. 2005-yil dekabr va 2016-yil yanvar oylarida. Bu bilan qariyb bir paytda sobiq Sovet Ittifoqi qulab, mintaqadagi 5 respublika ketma-ket mustaqillikka erishgan yillarda prezidentlikka kelgan Qozog'iston birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev 1994-yilda Ka'bani ziyorat qilgan. O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimov esa mintaqada birinchi bo'lib Makkada ihrom kiygan ziyoratini qilgan. Saudiya Arabistoni podshohligi O'zbekiston davlat mustaqilligini birinchilardan bo'lib 1991-yil 30-dekabrda tan olgan. 2022-yil fevralda ikki davlat o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganiga 30 yil to'ldi. Shavkat Mirziyoyevning Ka'badan chiqayotgan paytdagi surati ijtimoiy tarmoqlarda marhum prezident Islom Karimovning ayni holatdagi surati bilan taqqoslanmoqda. Prezident Islom Karimov 92-yilning aprel oyida Saudiya Arabistoniga rasmiy tashrif bilan borgandi. O'shanda Karimov Saudiyani mustaqil O'zbekiston uchun har taraflama ibrat bo'ladigan davlat deb baholagandi. Davlat mustaqil bir davlat, erkin hayotda birinchi qadam qo'yayotgan davlat uchun ko'p ishlari, har tomonlama ishlari, ham iqtisodiy yana bir marta, ham ma'naviy hayoti bizlar uchun ibratli va foydali deb hisoblanadi. Shuning uchun bizlarning maqsadimiz shu davlatga borganda, shu tuproqqa qadam qo'yganda, albatta birinchi navbatda shu ziyoratdan, ikkinchidan ikkita davlat. O'zbekiston davlati, Saudiya davlati bilan aloqalarni yangi bir pog'onaga ko'tardi. O'zbekiston prezidentini Saudiya podshohi Fahd ibn Abdulaziz Al Saud va Makka amiri tantanali ravishda qarshi olgan. Saudiya Arabistoni qiroli Islom Karimovga Ka'ba poshning Oli Imron surasi 97-chi oyati yozilgan bir parchasini sovg'a qilgandi. Bu safarda prezidentga hukumat mulozimlari bilan birga marhum ulamo, Markaziy Osiyo va Arab davlatlarida nufuzi baland bo'lgan Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hamrohlik qilgan. O'shanda ham Makka shahrida yurgan o'zbekistonliklar Islom Karimovni olqishlar bilan qarshi olgan. Zotan o'sha kezlarda Markaziy Osiyodan Saudiya Arabistoniga mustaqil ravishda hatto avtomobillarda 3 sutkalab yo'l bosib haj ziyoratiga boruvchilar bor edi. O'shanda ham o'zbekistonliklar bugungi o'xshash manzarani bugungidek hayajon va olqish bilan rasmiy televideniya orqali kuzatgan edi. Ammo Shavkat Mirziyoyevdan farqli Islom Karimovning namoz o'qib duo qilgani teleekranlarda ko'rsatilmagan. Islom Karimovning bu safardan so'ng ikki davlat o'rtasida munosabatlar izchil rivojlana boshladi. Hajga boruvchi o'zbekistonliklar soni oshirilgan, Saudiya ulamolarining O'zbekistonga tajrifi va masjidlar, madrasalar uchun xayriyasi ko'paygan edi. Mustaqil bo'lgan yurtdan birinchi borayotgan edi, juda Saudiya Arabistoni katta e'tibor berdi. Bu yerda o'zbeklar bilan ham uchrashdi. O'zbeklarga Karimov ham juda katta yordam beramiz deb va'dalar berdi. Chunki o'zbeklarning ichida ham juda ko'p O'zbekistonga kelib biznes qilamiz, hatto shu yerda qolib ketamiz deganlari ham ko'p edi. Ammo lekin Karimov qaytib kelgandan keyin har xil mishmishlar tarqab ketdi. Go'yoda Sherali Jo'rayev muftiga aytganmish, haqiqiy prezident siz bo'lasiz deganimish, yana boshqasi nima deganimish, mana shular hammasi Karimovni ancha vaqt asabini ham buzdi. U avvaliga mana men hoji bo'lib keldim degan bo'lsa ham keyinchalik bundan ham voz kechib yubordi.
Umman o'sha paytda ham to'g'ri vahobiylik harakati ham bor edi. Buni yo'q deyish mumkin emas. Vahobiylar turli tuman ko'rinishlarda harakat qilishardi. Ammo bu paytda bir tarafdan Saudiya Arabistoni va Turkiya kabi musulmon mamlakatlar bilan aloqalarni boshlagan Karimov, ikkinchi tarafdan mamlakatda shakllanib ulgurgan diniy muxolifat va uning yetakchilarini qisibga ola boshlagandi. Bu muhaliflar Namangan voqealaridan ko'p o'tmay ta'qibga uchray boshladi. Xususan O'zbekiston va mintaqada tanilib ulgurgan taniqli andijonlik imom Abduvali Qori Mirzayev Toshkent aeroportida g'oyib bo'ldi. O'zbekistonda diniy radikalizm, terrorizm va davlat tuzumiga tajovuz sifatida ko'rilgan vahobiylik diniy oqimiga qarshi kurash boshlandi. Uzoq yillar O'zbekistonda diniy establishment rahbarlaridan biri bo'lgan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita raisi o'rinbosari, Ichki ishlar vazirligi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash bosh boshqarmasi sobiq rahbari bo'lib ishlagan Nurimon Abulhasanning eslashicha, vahobiylik diniy radikal oqimining asos manbai sifatida aynan Saudiya Arabistoni ko'rila boshladi. Saudiya bilan birga boshqa arab davlatlari, jumladan Misr bilan ham aloqalar keskin sovuldi, deb xotirlaydi Nurimon Abulhasan. Abulhasanning aytishicha, aynan vahobiylik oqimi asoschisi sifatida Muhammad ibn Abdul Vahob nomining tilga olina boshlanganidan norozi Saudiya podshohligi O'zbekistonga norozilik notani yo'llagan. U e'tirozdan asosiy maqsad kelgusida agarda O'zbekiston Respublikasida aynan mana shu Abdul Vahob shaxsiga nisbatan qandaydir bir noxolis yondashuvlar bo'ladigan bo'lsa, umumiy ma'noda aloqalarni uzish masalasi ham ko'tarilgan. Ya'ni nafaqat sovuqchilik, nafaqat sovuqchilik va to'xtatish masalasida aniq va tiniq yozilgan notada va shu bilan birgalikda umra va haj ziyoratlari xavf ostida qolishi to'g'risida bildirilgan. Aniq juda nozik vaqtlar o'tgan ekan. Nozik vaqt bo'lgan va shundan keyin O'zbekiston Respublikasida butunlay batamom hammaga topshiriq bo'lgan ekstremizm bilan bog'liq masalalarda vahobiylik degan terminologiyani muomaladan chiqarib tashlash to'g'risida gap ketgan. 2016-yilda Islom Karimov vafot etishi ortidan prezidentlikka kelgan sobiq bosh vazir Shavkat Mirziyoyev diniy siyosatda islohotlarni va'da qildi. Ilk islohotlardan biri sifatida qonunchilikdagi jazolash amaliyotini liberallashtirdi. Xususan diniy siyosiy mazmundagi ayblovlar bilan hibsga olish, qamoqda saqlash va jazoni o'tash tartibini yengillashtirdi. Islom Karimov davrida taqiqlangan diniy tashkilot va harakatlarga a'zolikda gumon qilingan minglab shaxs qaror ro'yxatdan chiqarildi. Shavkat Mirziyoyev o'z chiqishlaridan birida ro'yxatdagilar soni 17 ming, chiqarilganlar soni 16 ming degan edi. Tahlilchilar O'zbekistonda Islom Karimov boshqaruv davrida muttasil cheklab kelingan diniy erkinliklar qaytarilayotgani, ayni paytda mamlakat va tashqarisida diniy radikalizm tahdidining kuchayishiga sabab bo'ladigan omillar hanuz saqlanib qolayotganini aytishmoqda. Ulardan biri qo'shni Afg'onistonda hokimiyatga kelgan toliblar va O'zbekistonda ularga xayrixohlikning oshayotganidir. Qator tahlilchilar Saudiya Arabistoni bilan so'nggi 30 yildan keyin aloqalarni tiklashda bu omillarni inobatga olish zarur deya ogohlantirmoqda. 78-80 yillarda o'sha Moskvada mana ustozim bor edi. Klimatolog Yevgeniy Matveyevich akademik. O'sha butun ittifoq asosidagi sharqshunoslar uyushmasining raisi sifatida necha marta aytdiki, мы не против ислама, мы против воинствующего ислама. Dedi-da, Qur'onni tafsir qilib chiqarib yuboringlar, hadislarni tafsir man qo'l qo'yib xat yozib beraman dedi. Bunda bizda hali bunaqa tushunchalar yo'q ekanda u paytda shu darajada qo'rqardikki, kishi o'zi o'sha bilar ekanda ular mana shu har xil oqimlarga kelib chiqayotgani. Bizda o'sha paytlarda kelib turli narsalarni siqishtirmoqchi bo'lishdi-da, bu endi ularga aloqasi bormi yo'qmi, asosan ularda haqida vahobiylik haqida targ'ib qiladigan kitoblar shu Misrda ko'proq yozilgan. Bir paytlar o'sha 80-chi yillarda ham Ali rahmatulloh alloma degan juda katta olim chiqdi, undan keyin Abduvali Qori chiqdi. Bular hammasi o'sha juda katta olimlar. O'shani o'qib berilib ketib qolishdi-da keyin o'shanga. Xalqqa ham oldiga singdirishga harakat qilishdan o'zlari
zor bo'lganligidan. Lekin hozir xalqimiz shu o'tgan davr ichida shunchalik tushundi. Ongiga bizi olimlarimiz qo'ldan kelgancha singdirishdi. Ularga qarshi boshqa taraflar raddiya qilib borishgan bo'lsa ham singdirishdi. Bu haqiqiy dinimiz shu, uni sog'ligi uchun kurash. Tashqaridan kelgan odamlarga qulog'iga kirma. Ular tushuntirishlarini olib borib qo'ygandan keyin ular kelib har xil yo'lga suramancha yib borib ishini qilib, men o'zim bilaman deydigan darajaga keldi hozir xalqimizni aksariyati juda ongli ravishda buni tushundi. Men shuning uchun men o'ylaymanki, bugungi kunda hech qanaqa bunaqa xavf-xatar yo'q. Ular kelsa, ularda hammasiga raddiya beradigan bilimli ilimli bo'lib ketgan hozirgi xalqimiz. Umra ziyorati Shavkat Mirziyoyevning prezidentlik muddatini nollashtirilishi kutilayotgan konstitutsiyaviy referendumga tayyorgarlik ko'rilayotgan bir pallaga to'g'ri keldi. Referendum sanasi hozirgacha e'lon qilingani yo'q, ammo ayrim sharhlovchilar Makkaga safarni bu muhim siyosiy tadbirning bir qismi demoqda. Bu yerda menimcha shunday ikkita taxminga kelish mumkin. Birinchisi, O'zbekistonda mana hozir referendum o'tkazishmoqchi, prezidentdan o'sha Donaldinga muddatini nollashtirishga harakatida. Shu nuqtai nazardan bu bir PR kampaniyasi ham bo'lishi mumkin, chunki biz xalqimiz musulmon va biz xalqimiz ayniqsa hojilarni Saudiyaga borib kelganlarni juda hurmat qiladi. Ularning qalbi toza, qalbi sof va mana shunday bir odamlar bizga kerak deb o'ylaydi. Ikkinchisi endi qandaydir o'rtacha liderlar orasida ham o'ziga xos bir musobaqa borga o'xshaydi. Masalan, Qozog'iston rahbari borib keldi, yo Tojikiston rahbari borib keldi. Men qolamanmi degan narsa ham bo'lishi mumkin. Endi xullas, balki kim biladi endi yarimi? Rostdan ham hali yurakdan istaman borgan bo'lishi mumkin. Men afsuski bu gapni aytganda istaysizmi, istamaysizmi odamni kulgisi keladi. Birinchi prezident Islom Karimov Ka'ba ziyoratidan 3 yil o'tib, o'zining prezidentlik muddatini referendum orqali uzaytirgandi. Bu safargi referendum esa 3 yildan so'ng Shavkat Mirziyoyevga 3-muddat prezidentlikka saylanish uchun yo'l ochishi kutiladi.